Alo, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sog' salomatmisiz, yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Navro'z aka, o'zingiz bo'lasizmi? Shunday. Bezovta qilmadimmi sizni? Yo'q. Bugungi kuningiz fayz va barokatga, xayrli va solih amallarga molim o'tayotgan bo'lsin. Shukronalik ayyomlaringiz quturuq bo'lsin. Rahmat. Sizga o'zimni tanishtiradigan bo'lsam, ayni fursatlarda qimmatli vaqtingizni olayotgan loyiha bu Yaqinlarimga dilizxorlar loyihasi va ushbu loyihaning boshlovchisini tinglamoqdasiz. Sizni ayyomingiz munosabati bilan bizga yaqinlaringiz murojaat qilishgan, o'z dilizxorlarini qoldirishgan. Kim bo'lishi mumkin sizningcha bizga murojaat qilgan inson? Opamda. Aha, yana kim deb o'ylaysiz? Singilcham. Siz uchun sevimli bo'lgan inson. Ha? Siz uchun sevimli bo'lgan inson. Qizimmi? Dilnozaxon bo'ladilar turmush o'rtog'ingiz. Ha. Farzandlaringiz Behruz, Elyor, Dilnura, Iskandarlar nomidan tabriklab, uzrnomalarini, dil izhorlarini, tug'ilgan kun tabriklarini qoldirganlar. Rahmat. Keling, endi o'qib eshitiraman. Aha. Assalomu alaykum. Mening uchun qadrli va aziz bo'lgan, qadri tog'lardan-da baland bo'lgan inson, suyukligim, farzandlarimni otasi, jufti halolim. Bugungi shukronalik ayyomlaringiz quturuq bo'lsin. Ilohim doim bizning baxtimizga sog' bo'ling. Suyukligim, Allohim menga sizdek insonni ravo ko'rganidan baxtiyorman. Hayot yo'llarimda tog'dayin qalqon, ishonganim, suyanchig'imsiz. Sizning borligingiz mening baxtim, omadimdir. Mehribon jufti halolim, ba'zida sizni injiqliklarim bilan bilmay dilingizni og'ritib qo'ygan joylarim bo'lsa, meni kechiring. Aslida sizni juda ham hurmat qilaman, yaxshi ko'raman. Doim yonimda bo'ling. Farzandlarimizni ham baxti kamolini birgalikda qo'sha qarib ko'rib yuraylik. Birgalikda hajlarga boraylik inshaalloh. Allohim mana shunday kunlarni doim nasib etsin. Baxtimizga sog' bo'ling. O'zingizni ehtiyot qiling. Hamisha shukronalik kuningiz quturuq bo'lsin. Sizga rahmat deya mening qaddim tik turadi siz bor uchun. Qalam oldim, ko'nglimda bir so'z bor uchun. Yugurasiz, yelasiz ko'p ro'zg'or uchun. O'zingizni asrang deyman jonim begim. Siz tog'imsiz, ulug'ligingiz yo'qolmasin. Ozoringiz yuragimdan joy olmasin. Mehribonim hech kim sizday bo'la olmasin. Siz suyganim, ardog'imsiz yorim begim. Baxtimga siz omon bo'ling jonim begim. So'zlaringiz bo'lsa eshitamiz akajon, sizni ham rahmatnomalaringiz. Rahmat. Mashalloh. Bundan minnatdorimiz. Doim yaqinlar ardog'ida bo'ling. O'zingizni ehtiyot qiling. Ayyomingiz quturuq bo'lsin. Yelkangizga boshimni qo'yay, o'zimni tog'im deb erkalab suyay. Yagona baxtingiz boringiz bo'lay. Sizni hammadan ham yaxshi ko'raman. Dard cheksam dardimga darmon o'zingiz. Dilga xush yoqarkan shirin so'zingiz. Men o'sha siz suygan go'zal yuzingiz. Sizni hammadan ham yaxshi ko'raman. Yor istagim mening. Yonimda bo'ling siz har doim mening.
yaxshi ko'raman. Birgamiz gohi borga cho'lida, sizni hammadanam yaxshi ko'raman. Biroz yelkangizga boshimni qo'yay, o'zimni tog'im deb erkalab suyay. Yagona baxtingiz boringiz bo'lay, sizni Alloh uchun yaxshi ko'raman. Yor, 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 istagim